Assalomu alaykum. O'tgan kun davomida jahonda ro'y bergan eng asosiy voqealar va yangiliklar sharhi bilan odatdagidek kundalik xabarnomamiz. Isroil tomonidan qamal qilingan G'azoda tinch aholi ocharchilik balosiga duchor bo'layotgan haqida ko'proq xabarlar tarqala boshladi. Dunyo hamjamiyatining G'azo uchun mo'ljallangan insonparvarlik yuklarini Isroil armiyasi Hamasga qurol-yarog' jo'natilyapti degan vaj bilan Falastin eksklaviga kiritmasdan kelyapti. Shu kungacha G'azoda ochlikdan sillasi qurib o'lganlar soni 45 kishiga yetdi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Falastinlik qochqinlar bo'yicha agentligi 100 minglab odamlar G'azoda hayotiy zarur narsalar, adekvat turar joy, oziq-ovqat, dori-darmon va toza ichimlik suvidan mahrum ekanini xabar qilmoqda. 50 mingdan ortiq voyaga yetmagan bolalar shu kunlarda o'tkir to'yib ovqatlanmaslikdan davolanishga muhtoj. Vaziyat shunchalikka borib yetganki, G'azodagi bolalar qorin to'yg'izish uchun chiqindixonalarni titib, yemak axtarishga majbur bo'lishmoqda. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Isroil hujumlari tufayli G'azoda 38700 falastinlik qurbon bo'lgan. Ularning aksar qismini yosh bolalar va ayollar tashkil etadi. 89 mingdan ortiq inson yaralangan. Isroil armiyasi tanklar va o'q-dorilar yetishmovchiligiga duchor bo'lgani aytilmoqda. Isroil urushga hattoki ayol askarlarni ham tashlashga tayyor. G'azoga o'limvor hujum chog'ida Isroil armiyasi zaxirasidagi o'q-dorilar va harbiy texnikalarning katta qismini safarbar qilib, texnikalardan ayrilgan. Bu haqda Isroil armiyasining Oliy sudga jo'natgan xatiga asoslanib, Yediot Axronot nashri xabar qilmoqda. Bu iqror ayol jangchilarni armiyaning zirhli tank korpusiga qo'shish to'g'risidagi petitsiyaga javoban e'lon qilingan. Armiya korpusidagi soz holatdagi tanklar soni urush ehtiyojlari va ayollarni xizmatga jalb qilib, tajriba o'tkazish uchun yetarli emas, deyiladi gazetaning sudga kiritilgan da'vo arizasiga asoslanib tarqatilgan xabarida. Isroil tomonining rasmiy ma'lumotlariga ko'ra, shu paytgacha G'azoda olib borilayotgan adolatsiz urushda 682 nafar isroillik askar o'ldirilgan, 4100 nafar yaralangan. Hamas tomonining raqamlari bundan bir necha barobar katta. Husiychilar ekipajsiz boshqariladigan kater vositasida Qizil dengizda neft tankeriga hujum uyushtirishdi. Ommaviy axborot vositalari tarqatgan ma'lumotlarga ko'ra, Chios Line tankeri Gretsiyaga tegishli va Qizil dengizda Liberiya bayrog'i ostida harakat qilgan. AQSh ham Qizil dengizda savdo kemalariga husiychilar tomonidan hujum uyushtirilganini tasdiqladi. Bir kema shikastlangan, ammo safarini davom ettirishga muvaffaq bo'lgan. Chios Line'dan tashqari Rossiyadan Xitoyga o'simlik yog'ini olib ketayotgan Bentley 1 tankerga ham hujum uyushtirildi. AQSh harbiylariga ko'ra Bentley 1 shikastlanmagan, qurbonlar bo'lmagan va reysni davom ettirishga muvaffaq bo'lgan. Gretsiya tankeri Chios Line'ga zarar yetgan, biroq odamlar jabrlanmagan. Har ikki hujum uchun javobgarlikni Yaman husiychilari zimmasiga oldi. Guruhning harbiy qanoti vakili Yahyo Sariyaning aytishicha, hujumlar Isroilning G'azo sektoriga bergan zarbalarga javoban amalga oshirilgan. Chexiya Ukrainada patronlar va shturm vintovkalari ishlab chiqaradi. Bu borada kelishuv imzolangani haqida Ukraina bosh vaziri Denis Shmigal o'zining chexiyalik hamkasbi Peter Fiala bilan o'tkazilgan matbuot anjumanida e'lon qilgan. Uning aniqlik kiritishicha, Ukrainadagi patron zavodini Chexiyaning Selyer and Bellot kompaniyasi quradi. Kolt shturm vintovkalarini ishlab chiqarish esa Cheshka Zbrojovka kompaniyasi bilan hamkorlikda ishga tushiriladi. Zavodlar Ukrainaning qay hududida ochilishi xavfsizlik nuqtai nazaridan oshkor etilmayapti. Yil boshida Chexiya Ukraina uchun 1 million dona 155 mm artilleriya snaryadlari xarid qilish bo'yicha tashabbusga boshchilik qilgan edi. Bu dastur bo'yicha o'q-dorilarning dastlabki partiyasi Ukrainaga iyun oyining oxirlarida yetkazilgan. Ukrainaning ZN.UA nashri talabiga binoan o'tkazilgan so'rovlarga ko'ra, hozirgi kunda ukrainaliklarning 44% tinchlik muzokaralarini boshlash tarafdori, 35% esa qarshi. Shu bilan birga mutlaq ko'pchilik Putin taklif qilgan tinchlik shartlariga rozi emas. Unga ko'ra mamlakat markazi aholisining 49% Rossiya Federatsiyasi bilan rasmiy tinchlik muzokaralari boshlanishi haqidagi ma'lumotni xotirjam qabul qiladi. Ukraina g'arbiy qismida bu ko'rsatkich sezilarli darajada past, atigi 35%. Mamlakat sharqida, o'z navbatida, respondentlarning atigi 33% muzokaralar o'tkazilishini istasa, 34% bunga qarshi.
Shu tariqa respondentlarning 83% Ukraina qo'shinlarining Donetsk, Luhansk, Kherson va Zaporijja viloyatlari hududidan olib chiqilishiga rozi bo'lmasligini bildirgan. Respondentlarning 77% Rossiya boshlagan urush uchun kiritilgan barcha xalqaro sanksiyalar bekor qilinishiga qarshi chiqdi. Respondentlarning 58.5% Ukraina konstitutsiyasiga neutral va yadrosiz maqom qo'shilishiga rozi emas. 22% bunday qadam tashlashga tayyor. Rossiyada migrantlarga chiroyli ayolni ko'rganda hushtak chalmaslik, notanish kishiga brat deya murojaat qilmaslik va ko'chada qo'y so'ymaslik tavsiya qilinmoqda. Rossiya Millatlar ishi bo'yicha federal agentlik Markaziy Osiyolik mehnat migrantlarining ijtimoiy madaniy moslashuvi bo'yicha kurs ishlab chiqdi. Kommersant nashri ma'lumotlariga ko'ra tayyorlangan kurs 4 qismdan iborat 70 daqiqalik ma'ruzadan tashkil topgan. Birinchi qismda Rossiyaning migratsiya va mehnat qonunchiligi to'g'risida gap boradi. Xususan migrantlarga Rossiya xorijliklarining kirishi va bo'lib turishi, patent rasmiylashtirish va mehnat shartnomasi tuzish haqida hikoya qilinadi. Shuningdek, migrantlarga qurolli kuchlarda kontrakt asosida xizmat qilib, Rossiya fuqaroligini soddalashtirilgan tartibda qo'lga kiritish imkoniyati haqida ham tushuncha beriladi. Rossiyada noformal xulq-atvor deb ataluvchi ikkinchi qismda migrantlarga o'zini Rossiyada qabul qilingan tarzda tutish o'qitiriladi. Kommersant bu bo'limdan bir necha iqtibos keltirgan. Masalan, rossiyaliklar ko'p millatli xalq, lekin hamma rus tilida gapirishi shart. Sizga qarindosh yoki tanish bo'lmagan kishilarga brat yoki sestra deb murojaat qilish yaramaydi. Atrofingizdagi kishilarni o'z ona tilingizda muhokama qilish, boshqa insonlar bor joyda o'z ona tilingizda pichirlashish yaramaydi. Rossiyada diniy marosimlarni ko'chada o'tkazish yot narsa. Shuningdek, ko'chada hayvonlarni qurbonlikka so'yish yaramaydi. Kurs materiallarida qayd etilishicha, Rossiyada ayollar an'anaviy tarzda ochiq va yorqin liboslar kiyishadi va bu hol aslo ularning tanishishga tayyor ekanini bildirmaydi. Migrantlar notanish erkaklar va ayollarga teginishi, paypaslab ko'rishi, quchoqlashi, qo'lidan yoki kiyimidan ushlashi mumkin emasligidan ogohlantirilgan. Chunki bunday xatti-harakatlar shilqimlik deb baholanishi mumkin. Yoqtirib qolgan ayollarning diqqatini jalb qilish uchun ovoz chiqarish, hushtak chalish va tilni tanglayiga urish mumkin emasligi tushuntirilgan. Ruxsat etilmagan aksiyalarda qatnashish uchun hibsga olinib, jarimaga tortilish, xorijiy davlat fuqarolari esa mamlakatdan chiqarib yuborilishi mumkinligi aytilgan. Yakuniy blokda Rossiya va Markaziy Osiyo davlatlarining aloqalari tarixidan hikoya qilingan. Umuman olganda, tavsiyalar yomon emas. Bunday tavsiyalarning aksarini odatda Rossiyadan o'rnak oladigan O'zbekiston o'z hududidagi migrant va chet elliklarga ishlab chiqsa yomon bo'lmasdi. Turkiyada millionlab uysiz itlardan qutulishni istashyapti. Bu tashabbusni mamlakat prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on ham qo'llab-quvvatladi. U may oyida sanoat rivojlangan biror mamlakatda ko'chadagi itlar borasida bunday muammolar yo'qligini aytgan. Mamlakat hukumatini ayniqsa quturish kasalligi tarqalishi xavfi ko'proq tashvishga solyapti, deb yozadi Der Spiegel. Ayni kunlarda birgina Istanbul shahrining o'zida 300 mingga yaqin uysiz it ko'chalarda yuribdi. Turkiyaning hukmron Adolat va taraqqiyot partiyasi tomonidan taklif etilgan qonun loyihasiga ko'ra, uysiz itlar ko'chalarda tutiladi va maxsus boqish joylariga joylashtiriladi. U yerda itlar 30 kun mobaynida ushlab turiladi. Agar shu vaqt ichida biror kishi ularni boqib olishni istamasa, itlar uxlatish yo'li bilan yo'qotiladi. Hayvon himoyachilari bu g'oyaga qarshi chiqmoqda va muqobil variantni taklif qilmoqda. Ko'chadagi itlarni ko'paytirmasligi uchun bepusht qilish. Bugunchalik shu. Salomat bo'ling.